Mana chiqdi. Hello YouTube ahli, sizlar bilan men Shoh Gamer va biz bugungi videomizda nima qilamiz? Armiyani kuchaytiramiz. Armiya. Davlat, hali armiya emas, davlat emas, uycha. Xullas, bunda davlat quramiz. Ko'ryapsizlarmi jonimni? Mana shu jonda yuraman-da. Qilichni ko'ryapsizlarmi? Mana shunda mana Alexni shu bitta qo'limda ko'taraman mana. O'li ketadi hamma. Tushunyapsizlarmi? Bo'pti. Va nihoyat yil. Ha, teleport qil yonimga, bo'lmasa so'yib yuboraman. Qanday qilasiz? Minecraftni bilmaydigan bolaga Minecraft o'rgatyapman. Bu qanday jinni? Siqilasizda. WhatsApp, sen teleport qilishni bilmas ekansan. Ha, siqilasizda. To'xta. Stop, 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 to'xtanglar. Va nihoyat mana bu negr boy qizimiz keldi. Sandiqni ochma, sur yo'qqa. Minecraft yomon qatyapti, menga yegulik kerak. Xullas, borsan menga taxta yig'ib kelib ber. You want to see your village or house in complete 3D reality? Bo'ldi. Ovozi yomon qatyapti. Mana yomon qatyapti yana. Voy, yomon qatyapti. Hozir o'libman. Xohlagan odamimni o'ldirib yuboraman. Minecraft jinnilik qilma, so'yib tashlayman. Ha, mana axlatlarga. Mana daraxt kerak bo'ladi. Ha, videoni boshladimmi? Kerak bo'ladi daraxt, bular kerak bo'ladi. Nima, mana yegulik deb ol. O'rgimchak ko'zini. Joning chekadi. Kayf qilasan. Yaxshi, endi men katta sayohatga otlanaman. Otlanmayman, to'g'ri. Armiyani kuchlilashtiraman. Nima? E? Men ovqatlanishim kerak. O, tibadami? Jamoatchar, Baki, qayerdasan? Nega yomg'ir yog'yapti? Tez-tez taxtadan uyimizni bitiraylik. Taxta kerak. Bor, to'plab kel menga ancha. Men o'zimga broniya yasab olaman. Lekin menga kerak. Xalaqit beradi. Men seni o'ldir. Xullas, kayf deb mana unaqa qidirayotgandim, mana shu modda axtarib qayerlarga borib keldim men. Yo'q, mana Baki, sen meni o'ldirapsan. Bolalar qaranglar nima qildi. Voy. Haqiqatan bu Minecraft o'ynashni bilmaydi-yu. Bu qishloqi rolda o'ynaydi. Qishloqi personaj. Nima? Ustidan kulmasligim kerak edi. Oxiri o'zim ko'rar edi. Shuni men tushundim oxiri. Baki zombi. Baki debman qattasin. Endi paydo bo'ladi. Arqamda turgan aka o'ldirib yubordi meni. Yomg'irdan xalos bo'lishim kerakmi? O'ldim. O'ldir. Menga yaqinlashma. Menga yaqinlashma. Menga bor taxta terib kel. Men kim urding? Sen ham kelib uxla, kravating bor? Sen kravating ham yo'q-a? Qo'y o'ldir. Senga hozir o'rgimchi uri. Qoch, seni o'ldirib yuboraman. Qoch. Qoch, sehrimni ishlataman. O'ldiryapman o'zim. Seni o'ldirib qo'yaman hozir. Uy, bitta urishda o'ldirdim. Men aniqdilar tinchitib kelaman, sen daraxt yig'. Shu daraxt. Ha. Endi qatishdi. Hali Minecraft. Ha, yo'q, emas. O, o'rgimchi, bagi final. Qo'lma-qo'l. Bitta zarbamga o'lib ketasan. Voy, cho'chqa, sen meni davlatimda bo'lmasliging kerak. Cho'choq. Creeper. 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 Zato Creeperni ham o'ldirdim. 3 ta deyat. 3 marta bo'ldim. Ko'ryapsizlarmi? Rekord. Rekord. 3 marta bo'ldim, 55 ta o'ldirdim. Men endi uxlayman. Endi men o'zimga narsa. Menga taxtalarni olib kel, tushundingmi? Men uyni bitirishim kerak keyin. Hamma narsani qilamiz. Bo'pti. To'g'ri. Maydalab olib keldim. Maydalar bo'lmasa nima, butunligicha olib kelasan. E. Sen haqiqatan Minecraftda bilmaysanmi? Bilaman. Nima unda o'ynashni bilmaysan hashim? Mana, yana bir marta o'lding. Bu o'lishlar serialimi? Ha. Men yaqinda katta serial olishim kerak. Men o'zimga o'yinchilar qidirishim kerak. Sen o'sha o'yinchilardan biri bo'la olasan. Meni zombiga ham bosib chiqolmaysan. Men qirolman, mendaqasi yo'q bu dunyoda. Baka endirchi. Yo'q. Aqllisi yo'q, qani endi? Mana bachani qaraydi. Hayır. Yo'q, sen o'lding deb o'ylabman. Baka. Daraxt yo'q. Bo'lmasa ketdim, o'zimga bitta yana yangi ish quroli yasab olaman. Daru. Mani qo'ylarni o'ldir. Voy. Daru. Ey, o'ynashma ukalarim. O'ldiraman. O'ldiraveraman, battar bo'l. Qotiyapti o'yin senda, chunki o'yin sendan xafa bo'lgan. Chunki men norozi qildim. Ha, yo'q. Chittirlik qilmasam bo'lmaydi. Chittirlik qilmasam bo'lmaydi. Bu yomg'irda to'xtataman. Men nima bo'lib ketay menga? Sen o'lib ketasan. Nima? Birma baki o'ldiraman. Baki. Sendan yotoq yasashim kerak. Oy, baki sendan ham yotoq yasashim kerak. Juningni olgan bo'lardimmi, o'lib qolasan deb. Oh, 12 chang ketdi, to'xta. So'kinma, sen yomon bo'lamisan, so'kinasan. Mana Ko'ramsan deb. Daraxtlarni ekib qo'y. Daraxtni nariyog'ini teshib chiqamiz. Asalarmi? Asalarni o'ldirma, bular bizga kerak bo'ladi. Bular bizni bolalarimiz. Bolalarimiz. Lekin daraxtni sindiradi. Bolari! Bolari! What's up? Bolari! Oy, qalaysan bolari? Mana dadasi, mana xotini, mana ukasi, mana bitta opasi bor, mana opasi. Ikkita oilaga sig'ish ekan, mana sekin uyga ketyapti bu. Mana. Mana uyga kirib ketdi, endi uxlaydi shu yerda. Men esa uyda tayyor qilib qo'yay. Nima? Daraxt kerakmidi? Daraxt kerakda, to'tinglar. Va nihoyat endi kamdan kam qatadi. Oy, baki menga ber. Men senga yegulik beraman keyin. Metdem bor. Va u senga daraxt yasashga. Let's go. Tasha menga hammasini. Oldim. Senga bir o'na yasab beraman. Farqi yo'q, mana bu. Men saxiy insonman, bir o'na yasab beraman senga. Mana bu. Ke, bir o'na yasab beraman. Daraxtlarni keyin borib ekib qo'y. Shu kiyib ol. Men esa yana qalqon yasab olaman. Ma, senga ham qalqon. Qishloqqa ke. Qanisan? Ma, o'sha. Mendaqa saxiy insonlar yo'q. Ana yerda turibdi. Oldim. Nima? Ma, mana ham senga. Ke mana. Zo'r narsalar. Ma o'sha. Oldim. Axlatlarni topshirib qo'ydim. Bor, axlat chelaga tashlab kel. Qayerda? Suvda-da. Voy, yomon neger ekansan sen endi ham. Bo'pti, men maydalay bilaman. Tez uy qursa? Yo'q. Deysiz? Armiya kuchaytiramiz, armiya quramiz. Sen men o'zim videomda nima maqsadligini tushunyapsanmi? Tushunyapman. Nimaga? Armiya qurish. Bo'lmasa tayyorlan. Yangi daraxt chopib. Chegara qurishni bilasan? Ha. Ma. Shu men beraman, o'shalar bilan chegara qur. Katta bo'lsin. 1 kvadrat metrga. Ke, vakka, ke. Mana, baqa tashladim. Mana o'sha, mana shulardan chegara qur. Katta, uzun, ikki qavatli bo'lsin. To'xta, bitta. Bunaqa mod bu. Ha, mod bu, mod bu. Hop, men uyda qurib turaman. Unaqdan borib keladi. Aha. Men esa uylar quraman, sen chegara qurasan. Afsuski, ukam qo'shila olmaydi. Bo'lmasa kam deb turgan, baqirib turganlar bo'lsa bu bilmayman kimligini, ismini ham so'ramadim. Ismi nima? Artiga. Minecraft ismi nima? Arti. Arti? Hı? Yolg'on gapirma, Artifak sendan katta-yu. Bilaman. Sen nima Arti deyapsiz? O'zim qo'yaman. Yo, boshqa ism top. Senda Arti ham, qishloqi ham bo'lmaydi. Uyat bo'la. Ayay papayemisan? Ha? Yo'q. Bo'lsa boshqa ism top. Nima deb? Ha, bo'pti. Masalan, meni ismim Shoh Gamer. Chunki kanalimda ham ismim Shoh Gamer. Ha, maza qilib reklama ko'rasan. Iloj ham yo'q. I bittada keldi. Ha. Internetingni o'chirib qo'ysang, kayf ham surib yuborasan. Yo'q, o'chirma bo'lsa. Ha, mana menda reklama lekin. Reklamadan qutuldik darrovda, ya. Menikida ham tez tugadi. Ha. Yaxshi, unchalik qatimay. Ana mimikirni o'ldirdik. Ukam bilan dahshat tuzoq qo'ydik. Dahshat просмотр yig'ibdi. 700 tacha odam meni tomosha qilyapti уже. Menda esa endi. Sen o'zi blogermisan? Aha. Qanaqa? YouTube kanaling bormi? Nima ismi? Artius, Arti pastorchus. Eng yomon odam. Shunaqa ham sharmandai sarimsoq Artini nima xo'rlashmi bu? Ha? Va Artini xo'rlayapti obunachilar. Agarda sizlar obuna bo'lmasalaring, aytib qo'yaman, xo'rlor Artini. Artini muxlislari xo'rlashini xohlaysizlarmi? Bechora Arti, men ham yaxshi ko'raman. Lekin sizlar obuna bo'lsalaringgina to'xtataman. Ungacha men qornimni to'ydiraman. Eshik qilmabman, qara. Shunaqa garang bo'lib, eshik ham qilmabman. Yaxshi. Давайте. Boshlaymiz. Eshik qur. Eshikka yetarli narsamiz bormi? Taxta kerak. Mana oyatda. 24 ta bor ketdi. Yaxshi. Men esa narsalarni o'zim aqliga tashlab, polni bilan eshik quribdi. Baka ham andaqa qo'yib qo'y, ey. Baka maniki ikkita bunaqa blok qo'yib qo'y. Mana uyda ham tayyorni xuddi shunday qilib chiq. Bitta loy bilan to'ldir. Men esa mana konga kiraman va axlatlarni tashlayman, abitlanaman va sayohatga chiqaman. Tushunyapsanmi? Yaxshi, mana uni bolalar bo'lsa o'zimizga foyda bo'ladi. What's up in the pearl? Afsuski menda undaqasi yo'q. Yaxshi. Nimalar tashlash kerak? Ha, mana u kerak emas va senga negr. Pechkani o'rnatyapman, qara. Menga obed kerak. Baber endi hamma taxtani. Menga tashla. Voy, bor yana teriki. Men katta sayohatga ketyapman. Senga beki katta vazifa yuklayman. Ke. Ke. Yomon yog'ordi. Qara, sen mana shu uyni zo'r qilib chegara qurgan. Xo'pmi, men ancha konlarga borib olmos topib kelaman. Almazli bronya bo'lib kelaman. Xo'pmi, mana molga ham almaz olib kelaman. Xo'pmi? Men ko'p daraxt yog'ib kelaman. Endi mana shu senga omonat va men abetlangan ketdim. Pishdimi ovqatim? Pishibdi-yu. Tovuq jo'jasini oldim. Eskilikchi. 16 buni oldim. Yaxshi. O, mayda ikkita yotoq bor ekan. Mana. Javob ber. Ey. Men obedlanib olay, xo'pmi? To'xta. Yetamasam ketaverdi. Yaxshi. O'ldimmi? Yo, men seni himoyalayman. Baka, qani? Ana endi menda Yaxna choy Lipton malina. Lipton yaxna choy. Himoya qil. Lipton hech kim kelib ketdi. Shuning uchun himoya qil. Senmiding hali? Senmiding? Baki, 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 baki. Skelet, what's up? O'ladi, qani final? Va? Va? Senmiding hali? Kalt edi ya. Kalt edi ya. Yo'qot. Bu xudoga shukur. Yaxshi, uzoq desa ekansan. Bo'pti, men ketdim uzoq sayohatga. Xo'pmi? Ha, bo'pti. Meni qirol deb chaqir. Qirol Muzalon deb. Oxirgi savol. Hozir. Hey, qul qanisan? Uyda to'g'rila deb aytgandim senga, qayerdasan? Umidda yuragim chiqib ketdi. Nimani ovozi? What? Menda bo'lgan yo'q. Nargis birovni battar bu. Nimani ovozi keldi? Men shu kirib berib. Xullas, senga mana shu ikkita omonat qilaman. Ha, hop, bildim. Omonat. Hamma joyda asra va katta joy qur. Creeperni ham o'ldirib beraman. O'ldimi? Uzr, hali yosh eding. Baytda o'g'la. Mana yerga eshik qo'y deganmi? Mana nima bo'ldi? O'rtog'ing kirdimi? Mana yashil boshim kerak. Yo'q. Mani negr nimani aytsa o'shani qilishing kerak. Men xullas ketdim deyapman u. Meni yo'ldan qaytarishma. Yo'q. Taymer. To'xta. Balki sportxona qurib qo'yamiz. Manaka sportxona qur. Qayta. Qanisiz? Mana. Yoningdaman. Mana undaqalar bor. Mana sportxona qurganingda ichiga bunaqa qo'y, mana. O'lmaydi bu. Mana shu qo'yasan. Senga bor mana. Mana o'sha. Mana men ketdim. Mana sportxonada. Xullas men ketdim. Xo'pmi? Bo'pti, o'zi yashashni boshladim. Hop. Negr boyim kirmadimi? Narigi negr. Bu mana shunday. Ikkita negr bir bo'lar, boshimga balo bo'lar. Yo'q, mana shu chegara bo'ladimi hozir, a? Sen qurganing chegara bo'ladimi shu? Yetmadda. Borib olib to'plab qil. Vay, vay, deb uni bosib, boshqa tanlab kerak ekan demak. Yo'q. Давай ketdim men o'da. Sayohatga. O'zidan uchtasini qo'lga olaman. Kon bormi bu yerlarda insonlar? Let's go. Let's make it. Kim kompot nasibda? Bu yerda kompotlar yo'q, bu yerda shoxlar bor. Uh. Hozir chiqadi, sabr qiyin. Sabr degan narsa bo'lishi kerak odamda. Bet konmas ekan, ketdim mana. Ayvash -5, -5 ta bo'ladi. Voy. Voy, men qayerdaman? Ha, betlarda o'lib ketishni istaman. Xullas, daraxt. Mana katta daraxt bor. Mayli. Menga po'q qo'y. Adashib qolsam, men yo'qolmayman, yo'qolsam ham adashib qolmayman. Chunki menda zo'r narsa bor, senlar tasavvur qilolmaydigan narsa. Yo'q, mana. Xohlagan joyga borasan. Meni yashil boshim kerak. Sharp colors. Bitib bo'ldi, ketdi. Men sizni oziqlanib olay. Nima kirib? Nega? Kirib olmagan. Urmayapti. Ikkita chiqar, runi bosib. Tankalda bosmadi. Kanga bo'lsa. Yop qo'y eshikni. Ey. Ha, o'nta metan. Ha, men konga ketdim. Menda reklama yana. King yangi ichimligini. Yomon Minecraft jadallashyapti lekin. Oy! Mencha menda kon chiqmayapti. O'ldi. Bu zombi o'ldi. Zombi qanday bo'ldi? Zombi ketdi. Zombi zombi ketdi. Kimni urdi? Meni urdi, o'ldirdi. To'g'ri yegulik. Tom yana yo'qmi? Tomni ham hamma yoqda qildi. Mana chegarani ham qur. Bo'ldi, aloqani uz, menga gapirma. Gapirgan mana cho'chqani xotini. Kon chiqaryapti. Menga gapirish mumkin lekin. O'sha ovozini yoqilay. Kon degan narsa yo'qmi deyman-de. Ya bu Minecraft bo'lib qoldimi? Ha? Yo'q, Xristian? Yo'q. Hozir sizlar topib videoni boshlayman. Uy bor ekan. Nima? Uy bor ekan. O kirma bunga, chiqib ket, o'ldirib yuboraman, chiqib ket. Chiqing, o'ynamay qolsin. O'ynamay qo'yaversan, nima deyapsiz? O'ynasang bo'lmasa seni do'pposlab, bo'g'izlab o'ldiraman deyapsan, ha? Yo'q. Shunaqa deding. Hozir. Night Vision'da aroq deb ichamiz. Ha, bo'pti, oddiy suv deb. Endi ta'sir qiladi. Ta'sir ham qilgan yo'q. Bunda sizlar bormi? Ha, mana oyat. Kayf qildi-yu. Chiqing deya. Non yeymiz-da. Qani mana suvli bucket. Reklamani kutib o'tiramiz. Bizga ham reklama kayfi, kayfi, fu, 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 fu. Va ana, sen meni yonimga teleport qilma. Yo, men ashta bo'laman. Ana, ashta turilaman. Bitta, men yonimda turilmagin-da, bo'lmasa bo'g'izlab mana quduqqa tashlab yuboraman. Necha minutlik? 7 minutlik. O'chirmanglar iltimos. Kim yozyapti? Belsaga berib yuboraman, yetib qo'y. Suvli bucket emas. Buni. Men uyda bitirib olsam. What? Nima what? What? Ota. O'lgan joyimni topib oldim. Bunda farqi yo'q. Survival kreativmi obunachilar. Men endi ham konda belgilab qo'yay. Bo'lmasa meni yana hamma jam o'tir degan ma'noni anglatadi. Kon. Davay, bo'ldi. Sambit. Kon yaxshi. What's up? Qoch, menga. Where are you to help? Baki, yonimga kel, teleport qil. Bo'lmasa o'ldiraman, teleport qil deyapti. Menmi? Ha, bo'lmasa kim bo'lardi? Let's go. Okay. Давайте. Samit. Sen bunda vazifang. Buni o'ldirishmi? Ha, sen mana shu yerda narsalarni o'ldir. Bo'ldi. Kirka bormi menga? Mana, menda bunaqa bor. Kirka berma. Bolta kerak emas. Kreativdan olibsan-a? Yo'q. Kreativdan olibsan. Kirka yasadim. Ha, bo'pti. Buni o'ldirib yubor, senga o'pmoqchi seni. Yo'q. Men bo'ldi. Let's go. Sen Temir. Mana qayor? Qarama, meni himoyalab tur. Men esa bularni, bu temirlarni qazib olayman. Zombilarni ham arkamda qarasang, zombilar to'la. Ya balki sen bo'l. Voy, meni urdi. Meni urdi. Sen meni uryapsanmi? Sen meni urma. Balki sen ham balki. Ke, man senga mana uni beraman men himoyalashing uchun. Eng kuchli qilich. Avloddan avlodga qolib keladi. Meni ursang agarda, seni o'ldiraman, serverdan chiqarib yuboraman, xo'rlayman. Meni himoyala. Sehrli olovni ishlatmayapman, xo'pmi? Menga ta'sir qilay. Yur, oldinga o't. Hammani o'ldir. Let's go, temir. Ha, bo'pti, men ko'ryapman, ko'zim ko'rmasin, hammani o'ldir deyapman. U navbatda skelet otib o'tiribdi. Sen joning kam ekan, a? Ha, jonim uchtami? Baki, yonimga kel. Baki sen bo'la. Sen bo'la baki. Sehrni ishlat. Ay, блядь, qot. Shu joyda ham reklama chiqadi. Senga night vision bermasammi? O'lpon. Night o'zim ham reklama pishdim men. Yaxshi, menga teleport bor. Nima teleport? Hop. Himoyalab tur. 7 soat chiqamiz. Yoki men ham chiqib yubordim-da. Himoya, o'lyapman, bu dunyodan ketyapman. Uyga qaytaman. Teleport qil, uydasan, shunchaki Minecraft ishlamayapti. Men esa kirmayapman. Ular ham jon. Kondamisan? Men o'lmabman, qara, shunday yaxshi bola ekanman. Ey, ammo yomon qatyapti. Bor, sen o'ldirib kel. To'xta, Baki, Baki, Baki. Baki, Baki, men aytganimni qil, Baki. Night visionmi? Ha, natija. Senda qorong'ur, men qanday himoyalaysan? Man ichib ol. Mani ustigam senga. Shu, men. Voy, orqangga qara, orqangga qara, orqangga qara, orqangga qara, orqangga qara. Chol, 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 to'xta, to'xta, chol, chol. A, bo'ldi endi night vision. Bo'ldi, o'tdik. Zombi bilan uni urushtiramiz. To'xta, sen zombini urma. Zombini urma. Kim? Alo, dada. Nima deyman? Fu, ana. Bor. Joning yana kam deyman-de. Yo'q. Tig'ilib yotibdi. Jon to'ldi. Tirilyotibdimish. Bor, ana endi xabar bermasang bo'lmaydi. Alo. Kimga? Ayam gaplashib turibdi. Yo'q. Tema hech qayerga ketma. Nima? O'ttag'inikidamiz. Ayamni o'ttag'inikida. Night vision ichib olaymi? Jim! Dada nima qildi? O'yinim videomga chiqib qolibdi. Amal, hech kim ko'rmaydi. Uyda mana qarang blokda. Bu qanday? Tema, men himoyalasang tushuntiraman-de. O'sha himoyalab o'tiribman. Qayerdasiz? Qayerda bo'lardim? Tushdim-de. Man pastga tushayman, tig'ilib. Men bilaman, men qayerdaligini ham ko'rganman. Mana yoqda ham bor. Sen biling hali meni uryapti turgan. Joningni to'plab ol. Va creeper. Himoyalashing kerak, sen qayerlarda yuribsan? Metlar o'ltirib yuribman. Meni yonimga kel, sen uzoqqa ketma. Yo'q. Sehrni ishlat. Ana bo'ldi. Sehrni ishlatib tur, ishlat hozir, ishlat hozir. Yo'q. Bosib tur, sen bilasan. Ne qochchi? Bo'ldi, o'lib ketdi shunchasi. Sen ham o'lasanmi? Hamma joyga o'qib chiqqanlarda ham bo'l. Ay, oyog'im. Aha. Voyda nima запись qilishdi? Qo'lim bormay, a? O'lasizmi, yonimga qayerdasan, Baki? Men pastdaman. Mana yoqda pashtini tozala. Qayerda bo'ldi? Mana qayerda bo'lardi? Men pastga ketdim. Tozala, mana yoqda ayniqsa. Tepani Mana yoqda, mana men ko'rsatyapti turgan joy. To'xta. Narsa yo'q, joning kam ekan. Narsa yeb ol, men esa borib sal yengil soch taroshlik qilaman. Yana bo'lsin. He, bo'ldi. Mana skelet bilan o'rgimchakni urmay qo'yar. Bir-biri bilan urushyapti. Kim yutadi? Kim yutadi? Skeletda, конечно. Skelet bo'lsa yana urushtiramiz deganijni. Skelet yutdi. Hozir конечно yana urushtiramiz. Ana, давайте. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, urushyapti. И? Urushyapti. Bu Ana. urushaversin ketdi. Men esa analarda qazib turaman. Ana bo'ldi edi uning. Temirli кирка bormi senda? Yo'q, toshli bor. Berib qo'ydim. Yonlarimni tozala, arkalarimni ham tozala. Reklamada tozalaymanmi? Voy, menda ham reklama. Qarang ezmaligini. E, men pishmabman. Menchi? Sen bilmayman. Demak, sen ham pishmabsan. Yordaming kerak. Ezma xotin. Javob ketdi. Roblox qanaqadir. Ana endi o'lasan. Hamma yoningga bor. Ana urushi. Ana urushi seni. Urushi. Tezroq bo'l. Qoch, qoch. Qoch, o'lasan. Bo'ldi. O'ldi. Aytdim-a. Ha, o'ylaman deb turibman. Let's see game. Ana qurolni o'zimga ber, o'zim urushib, o'zim tozalayman. Bo'l, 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 bo'l. Tez, tez. Hay, boshidan kiray. Nima bo'lib ketyapti ya? Menga axlat qutichasi ham kerak. Balki men g'orga uy qurib ber. Ha, bo'pti, sen yo'qsan a endi. Endi o'zim qurib turishimga kerak. Sur yo'qol. Ey, Ey, Xbox Xbox nima qiladi? Men qayerdan bilay? Kerak emas menga Xbox. Afsuski, men ham endi o'ldim. Endi o'ldim men. Endi o'ldim. Javob o'ldim. Juda o'ldim. Nima qilaylik? Boshqa server olaylik. Ha, bo'pti. Men yo'dim bor. To'ti. Xullas bolalar, sizlar bilan men Shoh Gamer bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.